assalomu alaykum bugungi laboratoriya ishimiz bug'doy donining kelikavinasini aniqlash laboratoriya uchun kerak bo'ladigan asbob uskun mm va uskunalar texnik tarozi nol oltmish yetti millimetrli sim torli elak va o'ttiz sakkiz nomerli ipak matoli elak ishlatiladi namuna uchun bug'doy doni va idika asbobi testa mestilka xamir qoruvchi uskuna va laboratoriya tegirmonchasi kerak bo'ladi avvalambor maydalash uchun namunadan qirq gram olamiz bug'doy doni yaxshilab aralashtiriladi va 40 gramm tortib olamiz bug'doy donini begona aralashmalardan tozalab olamiz bug'doy donini tozalab oldik endi tegirmonchada maydalab olishimiz mumkin bug'doy doni yetarli darajada maydalikka ega bo'lishi uchun uni yana bir marta maydalab olamiz mana ikkinchi marta ham maydalab oldik bug'doy donini yetarli maydalikka ega bo'lganini tekshirish uchun elaklar to'plamida elab olamiz elash davomiyligi uch daqiqani tashkil etishi shart namunani elab bo'ldik nol oltmish yetti millimetrli mm elak ustida qolgan namunani o'lchab olamiz bu yerda namunamiz ikki foizdan kam bo'lishi kerak mana ko'rib turganingizdek ikki foizdan kam qoldiq qoldi nomer o'ttiz sakkizli ipak matodan o'tgan mahsulot bug'doy doni uchun qirq foizdan kam bo'lmasligi kerakmana ko'rib turganingizdek bu yerda mahsulot qirq foizdan ko'p demak ishni davom ettirishimiz mumkin endi namunadan kilikavina uchun xamir qorib olishimiz mumkin buning uchun yigirma besh gram miqdorda maydalangan mahsulot olinadi mana yigirma besh gramm mahsulotni oldik testa mitilka yordamida qorib olamiz avvalambor yigirma besh gramm mahsulotga tsi dozatori yordamida o'n to'rt millilitr suv quyib olinadi hamda testamisilkada qorib olinadi pusk tugmachasini bosamiz mahsulot qorilgandan so'ng avtomatik ravishda to'xtatadi tayyor bo'lgan xamirchamizni yig'ib olamiz hamda sharx holatga keltirib yigirma daqiqa davomida tindirishga qo'yiladi shar holatga keltirib yigirma daqiqa davomida tindirishga qo'yiladi glikaminni aniqlashda qo'l yordamida foydalanamiz ya'ni tog'orada qo'l yordamida ko'ramiz bunda suvimiz o'n sakkiz yigirma gradus oralig'ini tashkil etishi kerak biz o'n sakkiz gradusni oldik qo'l yordamida asta sekinlik bilan xamir bu qo'ldan bu qo'lga o'tkazish yoki sekin uqalanib ketmasligi uchun sekin ishlov beriladi yuvish davomiyligi o'rtacha hisobda yigirma yigirma besh minutni tashkil etishi mumkin klikavina yuvish jarayonida boshlang'ich kepak va kraxmalni ajratib olganimizdan so'ng tog'oradagi suv almashtiriladi hamda yuvish jarayonida tushib qolgan klikavina bo'lakchalari terib olinadi bu yerda qolib ketgan klikavina bo'lakchalari elak yordamida terib olinadi klikavina yuvishda birinchi bosqichdan o'tib olganimizdan so'ng suy, oqar suvni o'zida yuvishni davom ettirishimiz mumkin klikavina tarkibida qolib ketgan kepak kraxmal moddachalarini chiqarib yuborish uchun rakvinada yuvishni davom ettiramiz mana ko'rib turganingizdek ichida qolib ketgan kepaklari ajratib tashlanadi toza bo'lib kelkaamiz tarkibida mana kepa hamda kraxmal chiqib ketdi suvimizni tiniqligini tekshirib şey olamiz agar suv loyqalangan an loyqalanadigan bo'lsa jarayon yani yani yana davom ettiriladi lekin mana suvimiz loyqalangani yo'q tiniq holatda manaisana tushgan tiniq holatda demak jarayon nihoyasiga yetdi desak ham bo'ladi endi k quritib olishimiz mumkin mana endi sochiq yordamida quritib olamiz qoyda jarayon shu zaylda davom etadi tarkibidagi suvni maksimal darajada chiqarib yuborishga harakat qilishimiz kerak ya'ni o'sha <coughs> kilkana tarkibida suv qolmasligi kerak qon kilkanani aniqlashda ana shu jarayon juda qiyin hisoblanadi aniqlikda ishlashimizga to'sqinlik qiladigan jarayonlardan biri hisoblanadi chunki boshqa ikki ikkita laborant orasidagi farq ham mana shu suvni ajratish jarayonida juda katta foizni tashkil qilib qolishi ehtimoldan xoli emas jarayonni aniqlikda olib borish talab etiladi ana kilka kilkanamiz qo'lga yopishib tayyor bo'ldi endi o'lchab olamiz o'ttiz ikki foiz endi bundan to'rt grammini olib idika uchun to'rt grammini right ajratib olamiz to'rt gramm idika uchun holatiga keltirib oamizh endi idika asbobi uchun to'rt gramni o'n sakkiz yigirma oralig'ida gradus suvga o'n besh daqiqaga tindirishga qo'yamiz o'n besh daqiqa davomida tindirilgandan so'ng idika apparatida o'lchab olamiz 5 dakiqa fika imizi shkala birligi oltmish to'qqiz yetmish deb olinadi hamda sifat guruhi birinchi guruh ya'ni yaxshi deb turib klikovinani tavsiynomasi yaxshi deb olinadi